Men magniyman. Yarim kechasi 3 gacha telefon titkilab, yana meni yordam bermadi deysan. Jonimga tegdilaring. Menini kechqurun ichib, tahoratingni olib, vaqtli yotib uxla. Kofe bilan ichma, ahmoq. Men vitamin D3 man. Men yetishmasam, doim charchab, kayfiyating yo'q bo'lib, so'ljayib yurasan. Men omega 3 man. Meni doim ichmasang, yurak kasalliklari rivojlanib, tering quruqlashib, qaqshab ketadi. Men kollagenman. 25 yoshdan keyin meni ichishni boshlamasang, tez qarib, qartayib ketasan. Vitamin C bilan biz aka-ukamiz. Bizni birga ertalab och qoringa ich. Bizni ichsang odamga o'xshab doimiy ich, bo'lmasa ichma. Vitaminni ishonchlisini Vitanatdan topasan. Manzil Namangan shahri. Buyurtma qilsang, tez доставка ham qilib berishadi. Tez bo'l.